وَمَنْ اِسْتَجْمَرَ فَالْيُوْتِرْ diller Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kim de kim isticmar kıladigen bu ise vitir kısın. İsticmar digenimiz o hacethanede tazelengen vaxtta taş ya ki kesek ya ki kağaz ve hakaza her bitte cemaat münem tozalanishlik mumkin bo'lgan narsani istijmor harakatda istijmor deyiladi. Faqatgina suyak u tezegidan foydalanilmaydi bu bobda. Nabiy sallallohu alayhi va sallam istijmor qilingan vaqtda suyak bilan tezegni ishlatishlikdan qaytarganlar. Mana shu suyak va tezegdan boshqa har bitta jamoadot bilan istijmor qilsa bo'laveradi. Ha u kesek bo'lsin, ha tosh bo'lsin, ha qog'oz bo'lsin va hokazo. Buni istijmor deyiladi. Mana shu istijmor qilingan vaqtda Nabiy sallallohu alayhi vasallam vitr qilsin deydilar. Vitr deganimiz toq qilib ishlatilishlik. Ya'ni 3 marta 3ta kesek yoki 3ta tosh yoki 3ta qog'oz degan ma'noda bo'ladi. Tafsil bilan aytadigan bo'lsak. So'roq keladiki, bitta ham vitr bo'ladi-ku, bir marta istinjo qilib qo'yishlik, istijmor qilishlikni hukmi nima bo'ladi desa, aytiladiki, kami 3 marta bo'lishlik kerak. Istijmorni kami 3 marta bo'lishligi kerak. Bunga dalil nima deb so'raladigan bo'lsa, bu Salmon radhiyallohu anhu ning Imom Muslim rahimahulloh sahihlarida chiqargan hadislari. Nabi sallallohu alayhi va sallam bizni 3 toshdan kam ishlatishligimizdan qaytarganlar. Ya'ni eng kami 3 marta bo'lishlik kerak. Va undan nariyog'iga vitr qilib ishlatilinsa sunnatga muvofiq bo'ladi. Bu istijmor. Ammo istinjo deb aytiladigan narsa u ana shu tosh yoki kesakni o'rniga suvni ishlatishlikni istinjo deyiladi arab tilida. Ikkalasi ham joiz. Istinjo ham joiz, istijmor ham joiz. Istijmor qilgan vaqtda azgina najosatni asari qolib ketishligi shariatda kechirilgan narsadir. Va yana istinjo afzalmi yoki istijmor afzalmi yoki ikkalasini birga qilishlik afzalmi degan so'roq bo'lishligi mumkin. Ba'zi bir olimlar istijmor qilgandan keyin istinjo qilishlik, ya'ni kesak ishlatgandan keyin suv ishlatishlik afzal deyishadi. Bu to'g'risida bir hadis keladi, lekin isnod hadisi isnodda so'z bor. Lekin o'sha hadisi to'g'ri rivoyatida suv ishlatishlik, ya'ni istinjo qilishlik istijmordan ko'ra afzalligiga dalolat qilgan lafzi kelgan. U sahih. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo Qubo ahli to'g'risida fihi rijalun yuhibbuna ayyatotahharu wallohu yuhibbul mutahhirin degan oyatni tafsirida olimlar zikr qilishadiki, mufassirlar Nabi sallallohu alayhi va sallam mana shu oyatni tafsirida ahli Qubodan so'raganlarida nima qilasizlar sizlar pokizalik qilib deb so'rashganida so'raganlarida ahli Qubo aytishadiki, biz istinjo qilamiz. Istijmor qilmasdan. Mana shu tatahhurga dalolat qiladi. Demak, istinjo istijmordan ko'ra afzal. Lekin bu afzalligi faqatgina shuni ishlatishlik degan emas, balki istijmor ham joiz. Lekin yana bir narsani aytishimiz kerakki, bir xil holatlarda tibbiy tarafidan istijmor afzalroq bo'lishi mumkin istinjodan. Xossa agar sovuq diyorlar bo'ladigan bo'lsa, issiqlik kam joylar bo'ladigan bo'lsa,
Ana shunaqa sovuq joylarda bo'ladigan bo'lsa, istinjo qilishligi natijasida ziyon ko'riladigan bo'lsa, bu holatda istijmor qilishlikda hech qanaqa bir xaraj yo'q. Suv ishlatmasdan faqatgina qog'oz yoki kesak shunga o'xshagan narsani ishlatib qo'yishlikni hech qanaqa xaraj yo'q. Ba'zilar xaraj qilishadi, faqatgina kesakni o'zini ishlatib qo'yishlikdan yo'q. Shariatda modomiki ruxsat kelgan ekan, ana shu ruxsatdan foydalanishlikda hech qanaqa bir xaraj yo'q inshaalloh.